farg'ona viloyati Toshloq tumani teu tekstilni oldidagi arzonchi muhammad ro'zini xonadonidamiz assalomu alaykum ayum Alaykum assalom. tinhmiila yaxshimi aka birinchi partiyamizda akalar so'luq qo'ylarimizni ko'rsatamiz ikkinchi partiyamizga qo'zilar uchinchi partiyamizga urug'liqqa bitta qo'chqor bitta ona bolamiz bor aka beika Ha, gap yo'q shularni ko'rsatib o'tib ketamiz videolarimizga bittadan layk turib qo'yasizlar eng qizig'i narxlari o'ta hamyonbop narxlarda bo'ladi videorolikni biz boshladik muhammad Roza qalay uka kayfiyatlar yaxshimi xudoga shukur aka qo'llar qator ko'rsatib yuborig aka o'zingiz o'zingiz baho beravering aka qo'ylarga Joningiz sog' bo'lsin qo'ylaron ham ko'p bas aka 17 dona aka hisorilar akalar qaranglar haqiqiy velikanlari mana velikan deganda oyoq qo'li cho'ziq uzun uzun qo'ylarni aytamiz ko'rib bemalol bahodi berib olib ketaverasizlar soni nechta işte, birinchi partiya o'n yetti dona aka o'n yetti dona o'n yetti dona assartiy aka haqiqiy hillab olib kelinganlari aka gullari nomer oдdinlari aka Ma no, manau afg'onga chachishganmikan mg tushunaq tushunaq aka ha, shunaqa deydimi quttaqligini qarang aka jasadni aka qaran qorib ketgan janivorlar aka quloqlariga bitta ahamiyat berasizlar akalar nihoyatda no chiroyli ho'p xullas endi nima deymiz foyda qilaman foydalanaman bolasini olib ko'paytiraman deganlarga zot qilaman deganlarga bemalol hey, tavsiya qilavering jasur aka buni ilojini boricha hali bog'i bor hali dalada boqish imkoniyati borlarga ikki martalab tavsiya qilamiz sababi bolasi yonga qolaveradida ha bolasi yonga qolaveradi xudo xohlasa qo'ylarimizni hammasi bitta cho'ponni qo'yi hammasi Ha. lekin hammasini bitta odam olsa jasur oh, aka dastavkasini qilib qo'chqonlarni ham qo'shib yetkazib beramiz joniniz sog' bo'lsin nechta dediz sonini 17 yetti dona aka okay. 17 ta dona bular endi yoshlari qanaqa muhammad yoshi ko'p ikki aka основной ikki tish to'raa 4 kishi ham bor 4 tishi ham bor aka bir 6 ta, 4 tishi bor основной ikki tish aka gap yo'q qo'yni kelib chiqish joyi qoni bitta hammasi jasur aka gap yo'q yashing o'zi ko'rgan odam ham ahli aytib turibdi qo'ylarini xudo xohlasa buni ichida saksondan pasi yo'q aka saksondan pasti yo'q xudo xohlasa saksonni tepasida olishaeradi to'qson desak endi yolg'on bo'lib ketadi qo'ylarni rangiga sortiga ahamiyat berib olishaversin obunachilar aka qo'yni ja ko'p maqtashni ham keragi yo'q o'zi ko'rgan odam qo'yga tushungan odam qo'y boqib yurgan odam qo'y qilaman degan odam bo'lsa aka bemalol aloqaga chiqaversin bolasini olib ko'paytiraman deganlarga tavsiya qilavering xudo xohlasa qo'ylarimiz qoniga zotiga talabiga javob beraveradi aka yashang har tomonlama man o'zim garantiya beraveraman aka qoniga ham zotiga ham ho'p endi bularni opтимga bahosini aytingchi bitta optimiga bahosi aka u uch yarim ham yo'q aka u uch million sakkiz yuz to'rt ham yo'q aka yengil qilib aytaman aka videoda boshida lavz qildim aka mana uch million so'mdan aytgan joyiga dastavkаsi tekan aka mana yetkazib berishi ham aka ikkioli vaksina bonuslari ham ichida aka Oh, dastavkasi ham uyiga shundan kirib boradi aka 17 yettitani bitta joyga baraka qilsa aka bitta odam 3 million somdan keyin yetkazib olib bortirib berish mani bo'ynimda aka endi qarang bitta oladigan ham alaqoya chiqaversin dastavkasi bo. das bor dastaвkasi bor endi -ke? kelishigan -e holda faqat ikkinchisi narxini yana yumshatamizmi obunachilarimizga o'zi yaxshi narx bo'ldi jasur aka Qo'yga qaraganda ancha yaxshi narx Xayol bo'lsa ham ko'pbas ozgina bo'ldi yuz mingdan kam bersin e ikki yu to'qqizdan aka aytgan joyigacha yana endi o'zlari bilan barakani qilib tanlashiga qarab xudo xohlasa aka hammasini bitta odam olsin aka men aytyapmanku qoniga zotiga xudo xohlasa javob berman aka qo'ylar haqiqiy velikan solilar jasur aka suvaham aka og'ir bularni aka rangini ko'ryapsizku sortiga buni junini hmm. olmaydi aka sort shunaqa aka bunig sort qoni shunaqa aka buni qarang yaltillab yotibdi aka qo'ylar gap yo'q bu o'zi shunaqa tent shunaqa zot shunaqa aka bu simjun bo'lib mana shu kashtan aka bun qarang jonivorlarni juniga tegmaydi aka buni o'zi tulab o'zi bola boqishni ham bilasizku qana bola boqib qo'yadi jasur aka o lekin bir tekisda qo'y bir tekisda qo'y brendda qo'y bitta insonni qo'y jasur aka lekin 2 million 900 ming so'mdan ancha yengil baho aka yana kelib hammasini olaman xayrini qilib ustida kelib ko'rib olsa yana hayri bor aka joniniz sog' bo'lsin keling jasur aka mana yana o'taymi aka ana. bir sensatsiya qilib yubora bugun dangalligim tutdi aka gap yo'q 208 dan aka mana barakasini bersin Mana bundan yengil olmasa kerak jasur aka joniniz sog' bo'lsin hurmatli obunachilar mana endi ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz tavsiya qilamiz shoshilamiz akalar soni cheklangan aka Narxlar bomba bunaqasi narlar kam aka Xo'p. bemalol bozorni ham solishtirib kelaverasizlar akalar narxlar haqiqiy yumshoq. yumshaq hamo hamyonbop bo'ldi hurmatli obunachilar mana endi ikkinchi partiyamizga qo'zilar bular soluq qo'chqor aralash shekilli a 3 ta qo'chqor aka mana mana shu uchalasi qo'chqor Aha. narigi to'rttasi urg'och aka urg'ocha bular ha bular oyliklari qanaqa bular? bular aka uch oy uch yarim oylik aka uch oy uch yarim oyik bemalol yeyishlarini ko'satib yuboring aka yeyishlarini oum avtomat Uta ham sifatli qarang katta qo'ydi bolalar quloqlarini qarang aka jonivorlarni cholponzo'r aka ikkita sarig'idan aka qolgani hammasi kashdan aka o'zi tuaganda qarang sifatlarini aka Ha, gap yo'q sorti o'ta ham zo'r aka enalari aka katta qo'ydi bolalari qo'y qilaman deganlar bo'lsa kambag'alni boy qiladi cho'ntagini to'ldiradi deydiku mana shu variantlar aka. akayashang Xo'p, bularni optomga nechi puldan deymiz endi. aka arzon qilib beraman aka bularni Ketish ketishaversin mayli aa nechchi puldan deysiz bularni muhammadrozi aka yengil qilib beraman aka Mhm. Optimga. 1 million 600 ming so'mni aka sizhammasii hammasini olsa 1 million 600 ming so'mdan aytgan joygacha dastavkasini qilib yetkazib beraman aka u 2 million 1 million 800 yo'q aka Mhm. 1 million 600 ming so'mdan aytgan joygacha dastavkasini qilib beraveraman bla sariqlar ko'p. ketaveradi Aka mana shunaqa ikki million yigirma ikki sotishyapti aka yoo yigirma ikki emas o'n sakkiz deng o'n sakkiz atrofida holatini qarang arashan deyishyaptimi aka bizdaki arashani ham hio ham kashtani ham ketaveradi h bir million olti yuz ming so'mdan aka gap yo'q optomgi bahosi akalar bir million olti yuz ming so'mdan kambag'alni boy qiladigan aka haqiqiy aka birim ikki bo'ladi deb halii yangi xo'jalikka chiqqanlar ham qo'y qilib nima qilaman deganlar aka bemalol aloqaga chiqaversin aka gap hammasini bitta joyga qilsa bir uya o'zi aka qarang hammasi quloqlarigacha butun jasur aka endi ko'rmagan aka quloqlarigacha butun aka hop xayriani qilib berasizmi o'n oltidan xayrya bor aka nechi puldan o'tib berayn aka uni qarang aka dumbalarni endi mana shu uchta qo'chqorni aytganingiz ica kichikroq ekanda endi lekin hamma yoq yuveradi aka holatiga qarab aka ma o'n oltidan manashn ham aka bozorda o'n sakkiz o'n yetti sotishyapti aka bo'ldikeling qo'lingizga bering aka bir yarim million so' odima hammasi sotdim bir yarim milion ketdi aka mana to''rs aloqaga chiqerasizlar akalar endi uchinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz hop uchinchi partiyamizga bitta noyob qo'chqorimiz hamda bitta gegant ena bola qo'ylarimiz bolasi qo'chqor buni buni akalar instagram kanalimizga qo'ygandik o'zi e, bitta odam olib turib ana shu nomard akalarimiz ham borda endi to'g'ri gap olib turib yetib bormasdan turib отказ qilganmi nima bo'lgan a samarqandga moshina uch kunda keladi boladi aaan yruppamiz bor dastlabki gruppa yozib aka moshin bo'lmay qoladi pulimiz bitmay qoldi deyishdi mayli dedik ko'p xaridorlar lekin qiziqib nima qilish qilishandi qaytardik aka xullas ana shu akaga ishonib qolib misol qancha odam telefon qilgan sotilmay qolib ketdi xullas endi o'sha besh million chiqarilganda instagramga ha ha besh millionga qo'yadia instagram kanalimiz ham yaka yani o'z nomi ah, asosida yurgizib boramiz xullas besh million hayrini qilib berasiz hayrini qilib beraman bolasi qo'chqor akalar lekin

bu aka 200 yuz kilo tepasiga chiqib ketadi bu aka xudo xohlasa inshaalloh bu пaxodkasi boshqacha ekan lekin janivor aka sog'lig'ini qarang aka sog'liq bundan kichkina emas ekan buni qo'chqordan kichkina emas sogliq ha muhammad Roza, lekin mana ena bolani zo'r zo'r narx qo'ydingiz ha aka buni ham endi misol dollarga pollrga men. buni ham chiroyli narxini ayting obunachilarimiz kutib turishdi aka yopishtirib aytaman aka yopishtirib ayting bu aka dollarga emas to'rt yarim million so'm aka aytgan joyigacha дaставкаsi tekan aka mana bu boshqa gapuk joninizsog' bo'lsin yana hayrini qilib berasiz yana hayri bor ka malades ish qilib hozir telefon qilsan yana xayri bor aka gap yo'q hozir ya bitta nimamiz bormi bitta to'xilimiz ikki dona jup to'xlimiz bor aka egizak aka gap yo'q lekin qo'chqor воошем qo'qiteydigan ekan lekin boru akalar to'rtinchi partiyamizga noyoblari yana mani qaranglar bitta ena bola bitta to'xli bitta ot tug'ib qo'yibdi deysizmi ha qo'ziku hali o'zi tug'ib qo'yibdi aka mana shunisi oldidaiz aka Yo'q, yo'q bolasi nima bolasi urg'och aka urg'och rangini qarang aka bularni aka Yo'q, yo'q hali bular tish chiqarmagan bo'lsa ham kerak ha ti chiqarmagan aka ikkovi jupni qarang bir xilda ajrat bo'lmaydi ikkalasini qarang aka bir xil ekani lekin tug'ib qo'yibdi mana malades bug'ozligini o'ziz bilganmidingiz yo'q bilganim yo'q edi aka gap yo'q narigi bunisi ham bo'g'oz bo'lishi mumkin endi garantiya bermayman aka ikkovi lekin bitta qo'y aka ikkov mingta qo'y deysaam ham ikkovi birga yuradi aka haqiqiy toza hisob aka lekin ikkovi ham qo'zi aka kkovi yoshi bir xil aka ikkovi ham qo'zi aka buni endi nechchi pul deysiz endi aka olti million emas aka besh million so'm berisin bo'ldi ena bolasi ham aka yakkasi ham ketaveradi aka uchovi uchovlasi aka besh million so'mga k aytgan joyigacha dastaвкаsi bor aka mana uchoviga besh million haqiqiy sensatsiya narx mana akalar <laughs> bemalol aloqaga chiqaverasizlar <laughs> qo'y qilaman e deb ko'paytiraman deganlarga mana rosa mos aka bu safar narxlarni ancha yengil qilib berdim aka aytdimku labs tarixda bo'lmagan narxlar bo'ldi aka bu safar aka yashang yo'lida bo'ldi aka olgan odam baraka topib duo qilsa bo'ldi aka bizga aka shunisi foyda aka bu keladigan narsa aka hayvon aka pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib bemalol savdoni qilib g'izzilaterasizlar hammaga omad bizni kanalimizdan yuroqlashmanglar Sağ bo'linglar salomat bo'linglar